Aziz tinglovchilar va tomoshabinlar, bugun bizlarga o'zal mehmon, uzoq yo'llardan Londondagi BBC ning studiyasida kelganlar. Xayr Muhammad Chovish janoblari. Ko'p xush kelibsiz Chovish janoblari. Xush bo'ldik. Xush bo'ldik. Demak, mana endi sizni har kuni bu taraflarga topa olmaymiz. Sizni endi shu bahorlar bilan yangi ko'klam bilan siz ham mana endi bizlarga mehmon bo'lgansiz. Bu o'zi ham bizlar uchun, bu ham bizlarni tinglaydigan va ham bizlarni tomosha qiladigan azizlar uchun juda bir musarratbaxsh bir zamon. Ana endi sizni Afg'oniston shimolida ayniqsa va shunga o'xshash O'zbekiston atroflarida sizni tanimagan kishi yo'q. Birinchi o'qilib mana shu sizning musiqangizdan bir boshlaymiz. Bahor zamzamasi bilan. Xayr Muhammad Chovish janoblari. Yana keldi bahor gulgun chamanlar Qizil maydin qadah olgan damanlar Yana keldi bahor gulgun chamanlar Qizil maydin qadah olgan damanlar Yuragim talpinar Qafas ichinda yuragim talpinar qafas ichinda muattar aylagan mushki xotinlar muattar aylagan mushki xotinlar yana keldi bahor yana keldi bahor Yana keldi bahor, yana keldi bahor. Yana keldi bahor, yana keldi bahor. Yana keldi bahor, yana keldi bahor. Chayqalib har zamon tiniq buloqlar Mehr tugubanda lola u bog'lar Berib har lahza muhabbat saboqlar Sevishganlar ochar sog'inch quchoqlar Berur har lahza muhabbat saboqlar Sevishganlar ochar Sog'in quchoqlar Yana keldi bahor Yana keldi bahor Yana keldi bahor Yana keldi bahor Tabiat uyqudan qayta uyg'onur Quyosh ko'kda turib tabassum qilur Nafosat bog'lari qayta jon olur Bulbullar gullari tarannum sotur Nafosat bog'lari qayta jon olur Bulbullar gullari Tarannum sotur Yana keldi bahor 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 Yana keldi Tamam güzel. Juda a'lo edi. Mana endi Xayr Muhammad Chovish janoblari hozirgi zamondan boshlamaylik, ketaylik orqaga endi tarixga. Birinchi marta endi qanaqa qilib musiqani boshlagansiz? Qayerda dars olgansiz? Shuni bizlarga va tomoshabinlarimiz bilan o'rtoqlashib bersangiz. Ko'p yaxshi. Faqat eng birinchidan men istayman o'zimni meni tinglayotgan va ko'rayotgan yurtdoshlarim, meni muxlislarimga o'zimni qizg'in va alangalik salomlarimni taqdim etmoqchiman.
va qolaversa Navro'z bayrami, ko'klam bahor fasli bayramini hammalarga dunyoning qayerida bo'lmasin muborakbod etaman. Yangi bayramlar, yangi bahor, yangi kelajaklar bilan kutib olsin degan umiddaman. Va sizni savolingizga kelsam, qoyilgaroq mana keldi bahor degan qo'shiqda aytdim, albatta she'rini o'zim tuzatgan edim. O'zimda yuragimdan chiqqan tuyg'ularimni bahor fasliga har yil bir-bir qo'shiq tuzatib turamiz. Shuni e'tiboringizga havola etdim. Xudo qilsinki, yoqgan bo'lsin o'sha bahor mavsum faslini. Inikos berolgan bo'lsa so'zlarimiz, she'rlarimiz. Men ko'p kichilikdan, xo'p, hamma san'atchilar kichilikdan biroz moz shu demani bir sharpasi ko'rinay biradi, shu iste'dod, shu talanti. Men ham kichilikda oilada bog'larda, hovlilarda boshimni ko'tarib yurardim. Kichkina bola edim, qo'shiq aytib, vaqachoq, vaqachoq. Sarpulga buni esa bog'lar ko'proq endi. Sarpulda bog'ni boshimni ko'tarardim. Boqqa chiqib qo'shiq aytsam, butun qo'shnilarim bilardi, "O'ra Xayr Muhammad chiqdi." Asta sekin maktablarda keyin sonra ustozlarim mana shu ovozimni shirinligini sezib qoldilar. Keyin ustozlar meni shu maktabda, sinfda bir ozmoz darsdan sonra bir qo'shiq aytitirib, yo ayrim bizlarda maktablarda ayrim darsiy nimalarda she'rlarda masalan qo'shiq qilib, tarona qilib o'qitirardi. Sonra men o'sha yerda tarona shaklida o'qib ovozimni qo'shiqlar kelgani uchun keyin sonra tarona a'zosi guruhlari bor edi. Guruhi tarona degan. Sonra men o'sha tarona boshlig'i edim. O'sha yashillarda to'y hashamlarda asta-asta yo'lga boshladik. San'atda o'sha kichilik, endi kichilik davri, uni professional shaklga boshlagan emas edim. Undan keyin sonra Afg'oniston radio televizion qoshidagi Zafar guruhiga a'zo bo'ldik, o'rga borib. Ular bilan u faqat chalishni bilmasdim vaqtlar, faqat ozmoz edi, kina shular aytardik, qo'shiq aytardik. Shafijon Azimi degan guruhi boshlig'i bor edi, Shamsin akaylashi. Keyin sonra mana shu faqat orzum istagim shu ediki, men faqat O'zbekiston ketaman, Toshkent boraman, o'zbek musiqasini o'rganaman degan faqat shu orzu bilan yashardim. Men nihoyat O'zbekiston Toshkentga borib, o'zbek til adabiyotini o'qidim. Shu o'zimni millatimga sevgim borligi. Va undan keyin sonra o'zbek musiqasini ozmoz o'zimga qadar endi unchalik ayta olmaymiz. Endi O'zbekistonda tabiiyki katta buyuk ustozlar, har qaysilari endi biz Afg'onistonda